Nafas olish yo'q, kelishdikmi? Shavla. Ha, rahmat o'ziga. Palon tayyormi? Tayyor do'stim. Fikrni bir choyga jamlab Allohni xudo deb. 1 2 3. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Alloh. O'zing madad ber. Mahkam turamiz, nafas olmaymiz. E, voy emas, bitta ovozi bilan qarshi. Boyag'imiz gel. Hayda. Let's go! E, nima bo'ldi? Samarqand xuddi shunaqa qilgan doktor bormi? Banisa bormi? E, bitta ovozi bilan qarshi bormi? Muhammad Sodiq beradi. Yashavering! Yo'q bo'lamiz endi. Ey, sekin. Hop, aslida e'tiborlaydi, ha. Ustiga bosh chiqqan bo'lsa, endi polvon qo'lini qo'ysin. Moshina polvonni qo'lidan bosib o'tsin. Qarshi bormi?